Davom etamiz. Durdona, bizning mehmon do'st studiyamiz, yana mehmonlar jamoasini qabul qildi. Ularni tanishtirib o'taman. Munira Rahimova hamda O'tkirbek Norboyev, Do'stlik tuman axborot kutubxona markazi mutaxassislari. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar. Ko'rganimizda juda xursandman. Xayrli tong. Erta tongdan kayfiyat qanday? Kayfiyat a'lo darajada. Juda ham yaxshi. Do'stlikdan qanday ma'lumotlar, ob-havo, kelishga qiynaladi. Odamlarning kayfiyati qanaqa? Rahmat, kelishga qiynalmadik. Kayfiyatlarimiz juda ham yaxshi, chunki hozir ülkemiz bo'ylab eng muqaddas oy Ramazon oyi. Saharliklarga turib, mazza qilib duolarni qilib, yo'lga chiqib, bismillohni aytib kelganmiz. Do'stlik tumanida ham ob-havo yaxshi, insonlarning ham kayfiyatlari ham yaxshi hammani. Sizlarga bugun bir qator yangiliklar olib keldik. Kutubxonada kitob mutolaasi bo'yicha olib borilayotgan ishlar haqida sizlar bilan bugun o'rtoqlashmoqchimiz. Juda yaxshi. Keling, dastlab shu markazni ayni kunlarda nima bilan band ekanligiga to'xtalib o'tsak-da, qilingan ishlar, qilinajak ishlarga to'xtalib o'tamiz keyin. Marhamat. Do'stlik tuman axborot kutubxona markazi tuman miqyosida, viloyat miqyosida hammadan oldinda bo'lishga harakat qilganmiz. Har doim ham bunga erishayapmiz ham desak bo'ladi. Chunki kitobxonlarimiz, kitob fondimiz ham bugungi kunda o'sha reja asosida, oldimizga qo'ygan maqsadlar asosida olib borilyapti. Kitob mutolaasi bo'yicha, kitobxonlarni kitobga qiziqtirish bo'yicha bir qancha yangi loyihalarimiz ish olib borilyapti. 2024-yil yanvardan boshlab onlayn tanlovlar, an'anaviy tanlovlar bo'lib o'tdi. Kitobxonlarimiz mana Zukko kitobxon ko'rik-tanlovlarda o'z yuqori natijalarga erishib kelmoqda. Bundan tashqari yaqinda 22-apreldan 26-aprel sanalarda 5 kunda kitobxonlik haftaligi bo'lib o'tadi. Bugungi kunda mana shu haftalikka tayyorgarlik ishlari kutubxonamizda olib borilmoqda. Juda ham yaxshi va menimcha hozir kitobga qiziqish juda ham yuqori. Kitobxonlar ham anchagina ko'p bo'lsa kerak. Davlat darajasida ishlari albatta ko'p bo'lganidan keyin kitobxonlar ham ko'payadi albatta. Albatta, hozir bizda targ'ibot ishlari juda ham mukammal darajada olib bormoqda. Demoqchi bo'lganimiz, kitobxonlarni qiziqtirish borasida bir qator loyihalar ishlab chiqarmoqdamiz. Shulardan birini aytadigan bo'lsak, hozir bizning o'zimizda tuman miqyosida axborotxona markazimizda yangi bir loyiha qo'yganmiz. Bu bo'lsa Omadli kitobxon loyihasi. Ya'ni bu loyiha shundan iboratki, loyihada maxsus bir qutimiz bor. Kutubxonaga tashrif buyurgan har qanday kitobxon o'sha qutiga o'zlarini maxsus kartochka beriladi. Ularga o'zining ism, familiyasi, telefon raqamlarini qoldirib, o'sha kartaga tashlab, qutiga tashlab ketadi. Har oyning yakunida o'sha maxsus quti ochiladi va ularning ichidan 2 yo 3 omadli kitobxon tanlab olinib, ularga hamkor tashkilotlarimiz ham bor bizda. O'shalar bilan hamkorlikda ular uchun maxsus qimmatbaho sovg'alar, diplomlar taqdirlaymiz. Bu o'z o'rnida o'sha kitobxonni yana kitobxonaga tashrif buyurish uchun ularga yana turtki bo'ladi-da. Agar bir marta sovg'a olsa, u do'stini chaqiradi. Keyin yana o'zi ko'proq mana shu oyma-oy kitobxonlarning soni o'z-o'zidan ko'payib bormoqda. Bu ham samarasi bermoqda bu loyiha. Bitta savol tug'ildi. Xo'p, qimmatbaho sovg'a hamkor tashkilotlarning ishtiroki bo'lgani juda ham yaxshi. Endi jurnalist kasb kasalligida endi bu ham yomon tarafini ham o'ylab ko'ramiz-da. Haligi sovg'a uchungina markazga boradiganlar ham bo'lishi mumkin-ku bu jarayonda. Ya'ni kitob o'qimaydi, lekin kartochka bilan ishtirok etishi mumkin faqatgina. Bunga qanaqa chora ko'rilgan markaz tomonidan? Juda ham o'rinli savol. Bu savolni orqasida yana bitta savoli bor, chunki qarang, aynan mana shunday tanlab olingan boyagi 3 nafar omadli kitobxonimiz o'sha tanlov asosida qutilar chayqatilib tanlab olingandan keyin o'sha qaysi asarlar kitobxon formulyari bor. Ko'rib chiqamiz. Siz mana shu kungacha bir oy davomida 3 kitobni mutolaa qilibsiz. Mana shu kitoblardan qaysi asarlarning qahramonlari sizning yodingizda qoldi? Qaysi asar sizning qalbingizdan joy oldi? Qaysi asarni o'qishni tavsiya qilasiz degan qisqa savol-javoblar albatta bo'lib o'tadi. Sovg'ani shunday berib qo'yib olib, ana undan keyin sovg'ani beramiz. Albatta. Hozir bu loyihamiz ko'plab maktab kutubxonalarida ham joriy qilinmoqda. Maktab kutubxonachilarga yaqinda seminar tashkil qilgan edik Axborot kutubxona markazi tomonidan. Mana shu vaqtda tavsiya berdim. Agar kutubxonangizga kitobxonni qiziqtirmoqchi bo'lsangiz, mana shu tayyor loyihadan foydalanib ko'ring. Bitta kutubxonachi birinchi bo'lib tashkil qilgan edi, kitobxonlarning ko'pligidan ulgurmayapman deb bizga tashakkur bildirdi. Hattoki tuman hokimining ham xabari bor bu loyihamizdan.
Lekin qimmatbaho sovg'alar degan joy bor. Buning moliyalashtirish tomonini ham o'ylab chiqdik. Har doim ham hamkorlarni qo'liga qarab o'tirish to'g'ri emas. Albatta. Biz O'tkirbek bilan ikkalamiz tabriklar va qutlovlar sahifasini ochdik. Mana shu loyiha orqali kelib tushgan mablag'larni hamkor tashkilot demoqchi bo'lgan bu ham o'zimiz. Ham aytadigan bo'lsak, asosiy 50% ni biz o'zimiz. Chunki loyihani o'sha tabriknoma sahifasini ochganimiz, bu demoqchi bo'lganimiz, bunda asosan bo'yanday audio hikoyalar joylaymiz. Keyin pulli xizmatimiz ham bor. Pulli xizmat orqali tushgan moliyaviy tomondan o'sha kitobxonlarga maqsadli maqsadda ishlatilamiz o'sha. To'g'ri yo'lda ishlatilamiz. Demoqchi bo'lganim, o'sha loyiha ham o'sha bizning o'zimiz kutubxona tomonidan ishlab chiqilgan loyiha hisoblanadi. Biz asosan bo'yanday tabriknomalar yozib, bizda loyihamizda tushgan narsalarga ishlaymiz-da, montaj jarayonini boshqa birov qiladi, lekin asosiy daromadini o'sha kitobga, kitobxonlar uchun sarflaymiz. Juda ham yaxshi. Yaxshi. To'g'ri, yaxshi ideya bo'lgan. Va mana bu yerda sertifikatni ko'rib qoldim. O'tkir aka olgan ekanlar, yilning eng yaxshi axborot kutubxona mutaxassisi ko'rik-tanlovining respublika bosqichida kreativ yondashuv nominatsiyasi g'olibi bo'lgan ekansiz, O'tkir aka. Keling, endi mana shu ko'rik-tanlov haqida ham qisqacha gapirib o'tsangiz. Bu tanlovda qatnashdim, o'zi kutubxona faoliyatida mana 2-yil ketyapti. Faoliyat boshlaganimga. Dastavval kutubxonaga kirib kelganim 2023-yilda sentyabrda faoliyat boshlaganman. O'sha sentyabrda, oktyabrda aynan mana shu tanlov bo'lib o'tgandi. Undan oldingi bu tanlov qatnashimiz ham bor. Unda mana Minora opamiz qatnashgan edi. Men shunchaki oldida havaskor sifatida qatnashgan edim unda. Aybaraganlar. Shunday qatnashgan edim tomoshabin sifatida. Keyin men ham o'zim oldiga maqsad qo'ydim. Men ham qatnashib, unda o'sha paytda Minora opamiz 2-o'rinni oldi viloyat bosqichida. Bu ham bir katta yutuq albatta. O'zim oldiga maqsad qo'ydim, birgalikda ishladim, menga o'ziga tavsiyalar berdi, kitob o'qidik, qanday nimalar qilish kerak. Xullas, 1 yil davomida birgalikda ishlab, bu tanlovda qatnashdim. Men samara berdi, viloyat bosqichida 1-o'rin oldim. Respublika bosqichida, ham yomon natija bo'lmadi. Endi oliy o'rin olmadi, lekin 1 yil ichida bu katta yutuq deb o'ylayman. Albatta. Bu ham kreativ yondashuv. Endi 15 ta xodim ichida, tanlov mutaxassis ichida bu ham bir 5 tarka kirish, bu katta bir yutuq deb o'ylayman. Ha. Endi O'tkirbek, biz hozir kadr ortida ma'lumotlar ham yetib keldiki bizga. Siz bunday tanlovlar bilan birgalikda ish faoliyat markazidagi o'zaro bir loyihalar bilan birgalikda ijod, ya'ni she'riyatga bo'lgan munosabatingiz ham anchagina yaxshi. Albatta, albatta. Nimadir eshitsak endi sizdan. Mayli, mayli. Endi aytadiku, bu har bir kunimiz o'zi bir baxtiyorli kuni deydiku. Ertalab turdingmi o'zi bir baxt deydiku. Ota-onaning duosini oldingmi o'zi bir baxt deydi. O'shanga bir baxt haqida bir ikkimizga she'riyatmoqchiman. Marhamat. Baxtsizman deb yig'lashdan oldin baxt neligini bir o'ylab ko'ring. Dunyodagi jami insondan baxt nima deb bir so'rab ko'ring. Kimdir bilar baxtni davlatda, kimdir bilar baxtni amalda. Kimlar uchun baxtning sihati, kimga baxti shirin farzandi. Ota-ona bo'lsa gar omon, sihat bo'lsa shiringina jon, ichmoqqa suv bo'lsa burdanon, haqiqiy baxt asli shunmasmi dedi. Qoyil. Juda ham chiroyli. Erta tongda dasturimiz uchun ayni muddao bo'ldi. To'g'ri aytasiz. Ana endi Munira opa, boya biz kadr ortidagi suhbatimizda markaz xodimlari uchun, mutaxassislari uchun, o'zim markaz uchun ikkita muhim tanlov bor. Haqida gapirdik. Keling, mana shu tanlovlarga to'xtalib o'tsak va u tanlovdan bittasi, ikkitasidan bittasi yaqin kunlarda, kelasi oyda, adashmasam, viloyatimiz mezbonligida o'tadi. Unga tayyorgarlik ishlari qanaqa? Shular haqida batafsil ma'lumot bersangiz. Bu tanlovimiz konferensiya bo'lib o'tadi. Bu xalqaro konferensiya, bu juda muhim. Kutubxonashunoslik, kutubxona yo'nalishidagi eng muhim, juda ham katta tadbirlardan biri hisoblanadi. Aynan bizning viloyatimizda o'tgan yili Buxoroda bo'lib o'tgan edi, mayda. U yerga chet eldagi o'sha kutubxona sohasida faoliyat olib borayotgan, yangiliklar yaratilayotgan, o'zi kutubxonani kelishuv shartnomalari, memorandumlar imzolangan O'zbekiston Milliy kutubxonasi tomonidan, bizning bosh kutubxonamiz tomonidan ular taklif qilinadi hamda o'sha 1 yil mobaynida nima yangiliklar qilindi sohada, nima o'zgarishlar bo'ldi. O'shalar haqida o'rtoqlashadi, muzokaralar olib boriladi, yangi shartnomalar imzolanadi, kitob almashinuvlar, mutaxassis almashinuvlari yo'lga qo'yiladi. Juda yaxshi. Demak, hozir may oyida bo'lib o'tadigan konferensiyaga tayyorgarlik ishlari ham boshlab yuborilgan. Boshlab yuborilgan. Unga juda ham alohida e'tiborli, chunki nufuzli mehmonlar tashrif buyuradi. Ular bilamizki, O'zbekistondan ancha rivojlangan mamlakatlar Rossiya, Turkiya, Koreya,
Mana shu yerlardan o'sha yetuk mutaxassislar tashrif buyuradi, professor, olimlar, doktorlar o'sha kitob yo'nalishida, kutubxona yo'nalishida o'zlarini olib borgan ishlari, yangiliklarni O'zbekistondagi mutaxassislar bilan o'rtoqlashadi. Demak, ahamiyati juda ham katta ekan. Juda ham manfaatli. Juda ham manfaatli, chunki boyaga shartnomalar tuziladi, kelishuvlarga olib kelinadi. Ana shunday ishlar amalga oshiriladi. Munira opa, yana bir narsaga e'tibor qaratishimiz nazarimda to'g'ri bo'ladi, chunki biz globalizatsiya bir davrda yashayapmizki, bugun kitoblar elektron ko'rinishga o'tishi ham muhim ahamiyatga ega bo'lib boryapti, hujjatlarni ham. Bu yo'nalishda ayni raqamlashtirish masalasida markaz tomonidan ham qator ishlar amalga oshirilayotgan bo'lishi turgan gap. Shu xususda o'zim men asl soham axborot kommunikatsiya texnologiyalari va raqamlashtirish xizmati rahbariman. Bu borada bizda tizimli ishlar amalga oshirilmoqda. Hozirgi kunda kutubxona fondimizda 24 mingga yaqin kitoblar bo'lsa, o'sha kitoblarni biz bosqichma-bosqich tarzda o'sha skaner qurilmamiz orqali raqamlashtirib boryapmiz. O'sha raqamlashtirgan bo'ladigan har chorakda yoki bo'lmasa yillikda o'sha raqamlashtirgan kitoblarimizni maxsus disketlarga yoki bo'lmasa fleshka kartalarga saqlanib boryapmiz. Bu albatta ma'lumotlar bazasini shakllantirish. Qolaversa o'sha kompyuter o'zimizga ham elektron bazalarini shakllantirib, hozirgi kunda 20 mingga yaqin elektron bazamiz bor. Bu albatta kitobxonlar uchun bir muhim ahamiyatga ega bo'ladi. Bu borada asosiy biz mutaxassis ishlaydi skaner bo'yicha. Hozir bizda endi unaqa zamonaviy ravishda mukammal biz skaner apparatimiz yo'q. O'zimizdan kelib chiqqan holatda oddiy bir skaner bo'lsa ham qo'limizdan kelgancha bosqichma-bosqich amalga oshirib boryapmiz. Bor imkoniyatdan. Imkoniyat bor. Tushunarli. Yana bir narsani so'ramoqchiman. Durdona, bu o'sha baribir markaz xodimlari maktablarda turli targ'ibot tadbirlari o'tkazsa kerak. Va shunda o'quvchilar mana qaysidir bir yo'nalishda mahorati bor. Aytaylik, kompyuterni yaxshi tushunadigan o'quvchilar bor Do'stlik tumanida. Yoki qaysidir bir ijodiy jihatlarda yoki loyihalarda ishtirok etishni istovchilar bor. Ularga volontyorlik asosida qanaqadir bir tashabbus ko'rsatayotgan yoshlar ham bormi? Chunki baribir shu yo'nalishni jilla qursa o'rganishi va yordam berishi nazarimda ikki tomon uchun ham juda manfaatli bo'ladi. Albatta, bugungi kunda Do'stlik tuman axborot kutubxona markazi umuman o'zi kutubxona muassasalarida kitobxonlar klubi ish olib boradi. Ana o'sha yerda kitobxonlar klubida iqtidoriga qarab, qiziqishiga qarab guruhlarga ajratiladi kitobxonlarimiz va o'sha yerda biriktirilgan mutaxassis asosida ularning she'riyat yo'nalishi, boyagi kompyuter texnologiya yo'nalishi, ijodkorlik, kimdir boyagi audio tayyorlaydi, kimdir video roliklar tayyorlab, o'zining iqtidori ni ko'rsatmoqchi bo'lgan o'quvchilar ro'yxatga olinadi, o'sha yerda ishlanadi. Buning uchun ham rejali ishlar tartib bilan maktablar bilan hamkorlikda yo'lga qo'yib olganmiz. Ayniqsa bizda o'zim yaxshi ko'rib yoshlar bilan ishlayman. Yosh ijodkorlarimiz bor. O'tgan yili Do'stlik g'unchalari nomli to'plamni o'zimiz imkoniyatdan kelib chiqib kitobcha shaklida chiqardik, maktablarga tarqatdik. Bu juda ham bir ajoyib ish bo'ldi. O'tgan yilgi ishlarimizdan juda ham ajoyibi mana shu yoshlarning o'zining xursandchiligini ko'rsangiz chek-chegarasi yo'q. Yoshlar uchun bu juda katta yutuqda, ayniqsa aynan mana shu orzularini amalga oshgandek his qilishadi o'zini. Endi Munira opa, menda ham bir savol bor. Mana bugungi kunda ko'ryapmizki, yurtboshimiz ham yoshlarni kitob mutolaa qilishiga, kitob o'qishiga juda katta e'tibor qaratyapti. Hattoki mashina berib, ularni o'qitishimiz kerak degan fikrlarni ham aytib o'tyapti. Va aynan shu targ'ibot tadbirlarida qatnashganingizda baribir kitob bo'yicha ma'lumot berasiz. Ko'proq qaysi yo'nalishlarda kitob o'qishni maslahat bergan bo'lardingiz? Ya'ni o'zlari uchun manfaatli va bilim darajasini kengayishiga sabab bo'ladigan. Oldinroq bundan bir necha yillar oldinga murojaat qiladigan bo'lsak, badiiy adabiyotlarning yetishmasligi sezilardi. O'sha vaqtda o'zimiz ham juda ham qiynalganmiz. Bugungi kunga kelib, fondimizda kerakli adabiyotlarning barchasi mavjud. Yoshlar uchun o'qishiga, o'ziga har tomonlama foyda keltiradigan asarlar ham juda ham ko'p. Odil Yoqubov, O'tkir Hoshimov, bunaqa Iqbol Mirzo yozuvchilarimiz ko'plab jahon adabiyotlarini ham o'qishlari mumkin. Ularning fikrlashiga, dunyo qarashini kengayishiga, so'zining ravonligiga, o'zining jamoada tutishiga juda ham katta yordam beradigan asarlarimiz juda ham ko'p. Juda ko'p va yana bir shunday iborani ko'p eshitganman. 10 ta kitob o'qi, lekin u senga foyda keltirmasa,
Undan ko'ra bitta kitob o'qi, foyda keltirsin senga. Shunday. Dunyo qarashingni o'zgartirsin, bilimingni ko'paytirsin deb. Shuning uchun mana shu savolni berib o'tgan edim. Demak, o'zimiz uchun kerakli bo'lgan adabiyotni, kerakli bo'lgan kitobni tanlay olishimiz ham kerak biz. Albatta. Albatta o'zi kitoblarni hammasini emas tanlab o'qish kerak deydi o'sha yozuvchi mutafakkirlarimiz tomonidan. Mana shunday tanlab o'qilgan kitoblar insonning ma'naviyatini yuksaltiradi, o'z o'rnini topishga yordam beradi. Qolaversa mana kitob targ'ibot bo'yicha bilamizki, hozir globallashgan zamon, texnologiya rivojlangan zamon hisoblanadi. Bizning kutubxonamiz umuman mana shu respublika bo'yicha kutubxona tizimida kitobxonni qiziqtirish bo'yicha BookTrailer, ya'ni BookTuber tizimi joriy qilingan. Bu o'z navbatida videoroliklar orqali kitobning eng yorqin jihatlarini aynan mana shu tasvirga olish orqali ko'rsatib berish. Mana o'zim tanlovda qatnashganimda men It yurak asarini tanlab olganman, Mixail Bulgakovning. Bu asarning eng yorqin jihatlarini 5 daqiqa ichida ko'rsatib berish kerak. Kitobxon qiziqtira olish kerak. Asardagi voqealar, o'sha asar qahramonining his-tuyg'ulari, men o'zim o'shani jonlantirib, to'g'risi o'zim 5-6 ta obrazga tushib, o'sha kitobxonni jalb qila oladigan darajada o'sha video tasvirni ishlaganman va bu maqsadli birinchi o'rin olgan. Bu ham qiziqtira olganman. Juda ham yaxshi. O'zimga to'g'risi ijodga qiziqaman. Agar ijozat bersangiz, hozir bir men o'zim ko'proq san'at sohasiga qiziqardim, shuning uchun hozir tarjiron amalga oshirsam demoqchi edim. Hozir barchamiz sevib tomosha qilgan Ivan Vasilyevich kinosini ko'rganmiz. O'shanga bir taqlid qilmoqchiman. Endi kutubxona deydi, bu ijodxonada, shuning uchun endi tasavvur qilamiz Ivan Vasilyevich kinosidan bir parcha. Sen boyvachchani boshidan aytib yursam, nimalar deyapsan, o'zingni o'zing betofok ovsar, turqingga bir qarasaychi, so'tak. Boyvachchani sevasam, Simon, o'ligarsan. Boyvachcha, boyvachcha, sohib jamol, qosh ko'zlari popokdek, lablar esa hunchadek. Bundan ortiq senga nima kerak, yigit? Hech narsa, hech narsa. Unda uylangan bo'lsa, knyaz senga izn beradi. Agar biror nojo'ya ish qilganing qulog'ingga yetsa, ont ichaman. Shohni gapini bo'lma. Xo'p bo'ladi. Senga shohona pocha postini hadya etaman. Quloq, quloq. Bermayman, panjaga. Min rahmat. Qayerdaligimni unutib qo'yibmanku, axir bu yer televideniya-ku. Juda ham chiroyli ijro bo'ldi. Ovoz biroz tomoq o'rganda, lekin o'zi boshida kelganingizdayoq men sizda san'atga bo'lgan qiziqishni, muhabbatni sezgandim. She'r aytib berishlaridanoq. Juda ham yaxshi. Munira opa, O'tkirbek, bugungi tashrif uchun sizga minnatdorlik bildiramiz. Hali oldinda qilinishi kerak bo'lgan ishlar yo'nalishingizda juda ham katta ekan. 2024-yil muvaffaqiyatli o'tib, nasib etsa shu yerda kelishib olamizsan. Hozir to'g'ridan-to'g'ri efirda. O'sha muvaffaqiyatlardan so'ng yana bir ko'rishib, ajoyib suhbatni amalga oshiramiz. Siz yana bir filmga tayyorgarlik ko'rib qo'yasiz-a unda. Yana bir taqlid namoyishdan sizdan kutib qolamiz. Juda ham yaxshi. Aziz tomoshabinlar, biz davom etamiz. Navbat esa qisqa reklama blogiga va undan so'ng so'nmas yulduzlar sahifasiga, unda ham ajoyib bir ijodkor haqida so'z boradi. Birgalikda tomosha qilamiz. Marhamat.